Assalamu alaikum aziz dostlar. Halim Smart dükkanımızdan özgeçe bölekçe video kutayarlar sizler için merhamet. Alakaya çıkıyor dostlar. Kimge şuna kaçır varlık en yakşı. En kızı yengi de lekin yengiden göre arzon. Telefon gereği olsa Samsung Galaxy A73 telefonumuz BG. Karokka'daki men. Telefonumuz yengi de 5-10 işlengen holos. Lohkası. Telefonumuz 6 GB operatif. 128 GB hatırası. Karobka dokument original kabeli bor telefonumuz O'zbekiston bo'ylab bepul dostavka qilib beramiz. Telefonimiz naqd pul yuzish yo'llari bilan atigi 2 million 900 ming so'm xarid yangidek telefonimiz do'stlar. Yangi telefonimiz yangi Samsung Galaxy A34 BG telefonimiz. Aloqaga chiqib dostlar, oldiga 128 tane yangi 34 BG kerak bo'lsa telefonumuzu narxini ham o'ta ham arzon qilib beramiz. Bepul dastavkalarimiz O'zbekiston bo'ylab. Telefonumuzu naqd pul o'tkazish yo'llari bilan 290 dollarga xarid qilishingiz mumkin. Marhamat, Halim Smart do'konimizda eng yaxshi telefonlarimiz sizlar uchun. Samsung Galaxy A33 5G telefonimiz. Yangi pachka telefonimiz 6 GB 128 GB'lik. Telefonumuz naqd pul o'tkazish yo'llari bilan atigi 290 dollar. Olgina tani bor, xohlasa aloqaga chiqib olasizlar. Keyingi telefonimiz Samsung Galaxy A32 yangi pachka telefon. O'tayam kuchlida qatmaydi, qizimaydi. 6 GB operativkaligi uchun 128 GB xotira. Ancha muncha gap telefonimizni xotirasini to'ldirib bo'lmaydi. Ixcham telefonimiz yengil, juda yaxshi bilasizlar. Telefonimiz ishlatma mazza qilasizlar. Yangi 32 so'ragan do'stlarimizga videoni yuborib qo'yinglar. Kimda kim Samsung Galaxy A32 ishlatayotgan bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Marhamat, bu telefonimiz atigi 220 dollarga qilamiz. Yangi ochilmagan Samsung Galaxy A13 telefonimiz, yangi pachka. Telefonimizni naqd pul o'tkazish yo'llari bilan atigi 180 dollarga qilamiz. Ozgina kami ham bor. Aloqaga chiqib olasizlar shu va boshqa telefonlarimizni Halim Smart do'konimizdan xarid qilishingiz mumkin.